Mashinangga угри chiqsin deb so'kaverganinglar uchun mashinamga угри chiqyapti. Kelinglar, sizlarga men bugun Raisboyni BMW M3 Competition'idagi bagajida nimalar borligini ko'rsataman. Sizlarga qiziqmi? Agar qiziq bo'lsa, kelinglar, bitta like bosinglar и kommentariyada "Menga похуй" deb yozib qoldiringlar. Давай, 1, 2, 3. Jigarlarim, 50 dona Redmi onasini emsin. Sizlar uchun olib qo'yganman, bagajlarda turibdi. Men endi rais obunachilarimni ko'chada izlashda davom etaman, брат lar. Mana hozir birinchisi. Aka, mana keling. Siz keling, mana formadagi akam. Jigar, mana shu sizniki. Реально aytyapman, mana shu sizniki. Oching. Siz meni taniysizmi? Kimman? Raisboy. Oching. Man ochadi uni. Keling, aka, ochib beraman. Birinchi Redmi o'z egasiga ketdi. Men. Ismingiz nima? Yaxshi kuningizga ishlating yoki uydagilaringizga olib borib sog'ib boring. Xo'p, rahmat. Mirkamol, meniki Mirolim. Raislarim, obuna bo'linglar, like bosinglar. Bosamiz.